Ayollar futbolda erkekler oynaydım. mı? Newcastle'ga Juve futbolcu kerak. MU futbolcu Arsenal'da. assalomu alaykum futbol olami bilan vaqtingizni tejang eng asosiy xabarlar eron ayollar terma jamoasi safida erkak futbolchilar o'ynaydimi iordaniya futbol federatsiyasi osiyo futbol konfereatsiyasiga eron ayollar terma jamoasi futbolchilaridan birini jinsini tekshirishni so'radi 25 beshinchi sentyabr kuni iordaniya va eron ayollar terma jamoalari o'rtasida osiyo kubogi saralash bosqichi uchrashuvlari o'tkazildi o'yin asosiy vaqti qo'shimcha bo'limlari nolu nol hisobida durang bilan yakunlandi va penaltilar seriyasida to'rtu ikki hisobida g'alaba qozongan eron musobaqaning final bosqichiga yo'llanma oldi shundan so'ng iordaniyaliklar eron terma jamoasini bir futbolchi chindan ham ayol ekanligiga shubha qila boshladi futbolchilar ismi oshkor etilmagan biroq ayrim ommaviy axborot vositalarida gap darvozabon haqida ketayotganligi yozilmoqda gf prezidenti iordaniya qiroli husaynning o'g'li va fifa vitse prezidentlaridan biri ali bin al husayn osiyo futbol konferensiyasiga maktub yo'lladi jfa tomonidan taqdim etilgan dalillar va turnirning ahamiyati asoslanib biz ofuqdan mustaqil tibbiy ekspert guruhi tomonidan ochiq tekshiruv bo'lishini so'raymiz eron ayollar terma jamoasidan gender muammolari va doping bilan bog'liq muammolar borligini inobatga olib ushbu futbolchi va jamoaning boshqa a'zolarini o'ynash huquqi bor yoki yo'qligini aniqlashimiz kerak deyiladi maktubda eron ayollar terma jamoasida o'ynayotgan futbolchilarning jinsi bilan bog'liq savollar 2010 va 2015 yillarda ham ko'tarilgan futbol qurib pul ishlash mumkin bo'lgan kompaniya yani yotding yuz foizlik bonuslar super keshibeklar sizni kutmoqda kompaniyaga o'tish yo'lagi kommentariyada nyukaslga yuve futbolchisi kerak nyukasl yuventesga kerak bo'lmagan yarim himoyachisi avron remsiga qiziqish bildirmoqda bu haqida fiashe nashi boy yurmoqda kelishuv yanvar oyida qishqi transfer o'ynasi vaqtida amalga oshishi mumkin yuventes remsini nyukaslga qo'yib yuborishga tayyor taxminlarga ko'ra qarg'alar ueslik yarim himoyachi uchun o'n million yevro miqdorda tovon pul ham to'laydi joriy mavsumda remsi a seriyaning uchta o'yinida maydonga tushdi va birorta samarali harakat amalga oshirmadi emu futbolchisi arsenalga kerak arsenal, arsenal klubi emi futbolchi Jesse Lingard atrofidagi vaziyatni jiddiy kuzatmoqda deb xabar beradi yevro nashrlar Mikel arteta jamoasi hujumkor ruhni mustahkamlash maqsadida qishda hujumga ixtisoslashgan futbolchilarni sotib olish niyatida ayniqsa klub vingeri Pepe ning -nin jamoaga ta'sir kamayib ketgandan keyin bu masalaga yana aktuallashdi Lingard yaxshi xarid sanaladi chunki futbolchi ko'proq o'yin vaqtiga muhtoj va jamoadan ketishga qarshi emas 28 sakkiz yoshli o'yinchi ham qiziqmoqda xabarda m futbolchisi uchun nisbatan past narx qo'yilgan aytilgan siz eng yaxshisiga loyiqsiz joningiz sog' bo'lsin o'zingizni ehtiyot qiling